Afruz, sumkani olib kel. Xudo xolasa, tog'dan 3-4 kunda qaytamiz. Kelgunimgacha yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p, bo'pti. Sochiqlarimni soldingmi ish qilib? Ha, soldim. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib keling. Bo'pti. Xo'p. Nikmami? Xudo, Kamron, nima qilding o'g'lim? Dadang kelsa nima deymiz endi? Bo'pti bolalar, yaxshi boringlar. Hozir. Dilafruz. Assalomu alaykum dadasi. Alaykum assalom. Hamma yo'q tinchmi? Tinch. Uy yaxshimi axir? Yaxshi. Bolalaring qani? Kamron ko'rinmaydi. Dadasi, o'g'lingiz Nima demoqchisan, gapir? mashinangizga mix bilan chizib qo'yibdi. Qayerga chizadi? Voy, yap yangi mashinani nima qildi u nodon bola? Qaramadingmi sen? Asabiylashmang, to'g'rilasa bo'ladi-ku. Kamron, bu yoqqa kel. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ahmoq, yap yangi mashinaga nega chizasan? Kechiring, boshqa qilmayman. Qaysi mix bilan chizding? Bor olib kel. Dadasi, nima qilmoqchisiz? Aralashma sen. Jim tur. Iltimos, kechiring, boshqa qilmayman. Mashg'uling bilan chizganmiding? Mana, mana. Og'riyapti, og'riyapti, kechiring. Senlarni qara. Ay. Doktor, nima gap? Bolani qo'li shu darajada yiringlaganki, kesmaslik iloji yo'q. Balki iloji bordir. Ko'nglingiz joyiga tushdimi? O'zi sizga mashinangizda boshqa hech narsa kerak emas. Bu emas sizga. Endi bolamiz nima bo'ladi? Nogiron bo'lib qoladi-ku. Eshitmadim demanglar, buni Kamron. hamma. Ha, Kitoblaringni olib keldim. Shularni aytuvdingmi? Noshud bola ya. Shuni mahkamroq ushlasang bo'lmaydimi? Shularmidi o'zi? Ha, dadasi, tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q? Ha, ko'rmaysanmi? O'g'lingga aytgan kitoblarni olib kelib beruvdim. Lekin bir og'iz rahmat demadi. Ko'nglingizga olmang. U hozir yosh kitobxon ko'rik tanloviga tayyorgarlik qilyapti. Xabaringiz bor. U ancha o'qishlardan orqada qolib ketdi. Shuning uchun o'yda yuribdi-da. Ha, mayli, qo'yaver. Hozir. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ay, nimaga darvozani ochmaysan, ha? Endi mashinangizga joy yo'q dadasi. Nimaga? Qayerdan keldi bu mashina? Yosh kitobxon tanlovida birinchilikni oldi. Rostdan? Ha? Rostdanmi? Ha? Voy, meni aqlligim ey. Mana shu mashinani berishibdimi? Yangi-yu bu 12simi? Kamronjon? Buni qara, chiroyliligini. Chaqir o'g'limi? Kamronjon? O'zi menga qorasi yoqardi. Kamron o'g'lim, polvonim aqlligim. Yutibsan-da oxiri, tabriklayman. Rahmat. Balli o'g'lim. Dada, agarda men mashinam kalitini sizga bersam, siz menga o'zimni qo'lim qaytarib berasizmi? Bolam, men seni qo'llaringni qaytarib kechir bolajonim. Men gunohkor otangni kechir bolam. Nigohing buncha ma'yus, bag'rim ezding-ku mani.